Qarayla, bir kuni shu holat ro'y beradi. 1000 dollarga iPhone yoki Samsung olayotgan odamlar men nimasiga jinnimanmi deb byudjet telefonlarga o'tib ketishadi. Chunki mana bu Redmi Note 11S kabi telefonlar qimmat telefonlarni tutib yurgan odamlarni ancha o'ylantirib qo'yishyapti hozirgi kunda. Nega? Chunki bu yerda masalan 18 megapiksellik kamerasi bor, protsessor barcha o'yinlarni tortadi, display sifati va yorug'ligi bo'yicha esa flagmanlardan qolishmaydi. Lekin gapim quruq qolmasligi uchun albatta hozir hammasini tekshirib chiqamiz. Rostdan shunchalik yaxshimi bu telefon yoki marketologlar shunchaki oyligini oqlagan harakat qilgan? Va albatta shu telefonni yutib olishingiz mumkin, qanday qilib ekanligini videoning oxirida bilib olasiz. O'shanga oxirgacha ko'ring. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayev, men Faris Bos. Finish him. Check. Bu videoga siz kameraga qiziqib kirgansiz, shuning uchun kameradan boshlaymiz. Asosiy kamerasi aytganidek 18 megapiksel, keng kamerasi 8 megapiksel va ikkita qo'shimcha kamerasi 2 megapikseldan. Lekin qaranglar, agarda kamerani endigina ochib darrov rasmga olsangiz, surat 12 megapiksel bilan rasmga tushirilgan bo'ladi. To'liq 18 megapikselni ishlatishingiz uchun ko'proq degan joyga bosib, ana o'sha yerda 18M degan tugmani tanlashingiz kerak bo'ladi. Faqat bir narsaga ahamiyat berib qoldim. 18 megapiksel yordamida olingan rasmlar 12 megapikselli rasmlardan negadir farq qilmayapti. Unaqasiga olib ko'rdim, bunaqasiga olib ko'rdim, lekin hech farqini sezmadim. Mana yaqinlashtirib ham beraman. Lekin u farq, shmarq degan narsalarni chetga surib tursangiz, shu rasmlarni o'zi, shu turishida o'zi 18 megapiksellik rasmlarga tortmayapti negadir. Shu marketologlarda bir gap bor dedim. Lekin bu fikrimlar rasmlarni sifati yomon demoqchi emasman. Kamera o'z narxiga arziydi. Lekin qimmat apparatlardan kutgan natijangizni bu apparatdan kutishingiz adolatdan bo'lmasdi. Kechki payt olingan rasmlar esa qoniqarli darajada chiqyapti. Tasavvur qiling, yaqindagina narxi baland flagmanlarda ham kechki payt olingan rasmlar dabdala chiqardi. Hozir esa byudjet narxidagi telefonlarda ham bu muammo yo'q. Agarda video olmoqchi bo'lsangiz, bu yerda 1080 piksel bilan faqatgina 30 fps darajada videolarni olsangiz bo'lar ekan. Negadir? Negadir 4K yoki hech bo'lmasa 60 fps kiritilmagan ekan. Kuchi yetgan bo'lardi. Tak, mana bu video 1080 pikselga 30 fps. Hozir yugurib ham ko'ramiz stabilizatsiyasini. Lekin selfie kamerasi ancha xursand qildi, hayron qoldirdi. 16 megapiksellik kameraga ega bo'lib turib, rasmlar tiniq-tiniq chiqyapti. Anu Instagram storiesga qo'yib yuborgani ham uyalmaysiz. Faqat Faris kabi prichoskaga ega bo'lsangiz, selfiega kunduz tushayotganingizda boshingiz bilan osmon birlashib ketish ehtimoliga ega bo'ladi. Ogohlantirib qo'ydim. Endi telefonni arzon deganim bilan aniq bir narxini aytmadim hali sizlarga. Aslida esa Redmi Note 11S 120 ta osh narxiga yetib borishi mumkin bugungi kunda. Bizan taraflarda esa osh 25 ming so'm turadi. Endi o'zingiz hisoblab ko'ring necha pul bo'lishini. Hisoblab ko'rib, keyin izohlarda albatta yozib ketinglar. Kalkulyatorni chiqarib hisoblab bo'lganingizdan keyin esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Chunki faqat shu deb biz faoliyatimizni davom ettirishimiz mumkin. O'zi Redmi'lar nega mashhur deb hayron bo'lgan bo'lsangiz, chunki ular har doim bo'lmasa ham, ko'pincha o'z narxini oqlaydi. Masalan, eski Redmi Note 10S ham odamlarni ranjitmagan. Mana men bu yangi chiqqan 11S ham odamlarni yuzni pastga qaratmadi. Ichidagi MediaTek Helio G96 protsessorli 12 nanometrlik bo'lsa ham, indamasdan PUBG, Asphalt 9, League of Legends, Apex Legends kabi og'ir o'yinlar bemalol o'rta grafikalarda o'ynalyapti. O'zi Atilabdan Apexda 4-5 ta match o'ynadim. Qotganim majbur qilaman deb shu telefonni. Yo'q, qotmadi. Lekin bitta kulgili tarafi bor. Negadir sozlamalarga kirib, xususiyatlarini o'qisangiz, protsessor 8 yadrolik deb yozilmagandek, 8 yadorlik deb yozilgan. Xato bilan. Agarda AnTuTu testlariga o'tsak, mana sizga natija. Bu telefonni to'g'ridan-to'g'ri raqobatchisi Poco M4 Pro 4G desa ham bo'ladi. Lekin tan olish kerakki, sal pul qo'shib, bundan kuchliroq apparatni xarid qilish imkoni bor. Agarda throttling testiga o'tsak, oddiy holatda telefon mana bunday natijalarga erishdi. Hayronman, lekin o'ynash paytida bu grafikdagi nosozliklar umuman sezilmadi. Aytib o'tish kerakki, bu yerda yana Game Turbo degan tizimi mavjud va uni siz yoqib qo'ysangiz, telefon samaradorligi oshadi va throttling testlari mana mamnaqa narsaga aylanadi. Keyin
shuncha gapirib dizaynni qoldirib ketdimman. Xullas, qo'limda Redmi Note 11S ning oq rangi, undan tashqari esa kul rang va ko'k ranglari mavjud. Dinamiklari pastki tarafda va tepa tarafda joylashgan va undan tashqari ikkita SIM karta va qo'shimcha SD karta qo'shingiz uchun, agar nima bo'lsa xotirani kengaytirmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda qo'shimcha teshigi bor. Shundoq ham bilasiz bu narsalarni nega aytib o'tiraman. Va ahamiyat bergan bo'lsangiz, yolg'iz turgan asosiy kamerasi bu yerda bo'rtib turibdi. Shu deb kameraga mundoq qarayotganingizda xuddi bitta ko'z sizga o'qrayib turganday tuyuladi. Displeyga o'tsak, bu yerda Full HD Plus lik AMOLED display o'rnatilgan va u 90 Hz bilan jihozlangan. Display yorug'ligi esa 748 nit, o'rta flagmanlardagi. Ammo afsus, barmoq izi skaneri tugmani ichiga o'rnatilgan, displeyning tagiga emas. Chunki o'zi yaxshi ko'rmayman barmoq izi skaneri tugmani ichida bo'lganda, chunki ba'zi bir paytlarda barmog'ingizni tanimay qolishi mumkin. Mayli, endi barmog'ingizni tanimasa, yuzingizni tanib qolar. Uni ham, buni ham tanimasa, demak, kamroq ichish kerak, texnoshpizlar. Aytgancha, display o'chgan paytda ustiga bir marta bossangiz, istalgan yozuvingiz chiqib keladi. Buni sozlamalarda o'zingizning tagingizga moslashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Istalgan narsangizni yozib qo'yasiz. Faqat yomon narsalarni yozmanglar. Agarda quvvatiga kelsak, bu yerda 5000 mAh batareya o'rnatilgan va tajriba yordamida ifodalab bermoqchi bo'lsam, YouTube'ni ko'rish uchun 17 soatga yetadi. Agarda o'yin o'ynasangiz, taxminan 1 soat o'yindan keyin 16% batareyangiz sarflanadi va shu deb, demak, o'yin o'ynash uchun taxminan 6 soatga yetadi bu telefon. Agarda shunchalik o'yinlarni uncha o'ynamasdan alo-alo qilib yursangiz, kundalik tarzda bu telefon 35 soatgacha yetish kerak. Ya'ni 1,5 kunga. Va yana bitta yaxshi taraf shuki, iPhone yoki Samsunglarga qaraganda Xitoy brendlari qutini ichida haligacha bir telefonlar birgalikda quvvatlagichni solib berishadi sizga. Va undan tashqari chexol ham bo'ladi ichida. Va aytgancha quvvatlagichi 33 watt va shu deb telefon 62 daqiqa ichida 100% gacha to'lib beradi. 0 dan 100 gacha. Demak, xulosam qanaqa? Redmi Note 11S foydalanuvchining asosiy talablarini bajarish uchun yetadi. Va ba'zi bir shu narxdagi telefonlarga o'xshab, ana shu oddiy vazifalarni bajarish uchun o'ylab qotib turmaydi. Hattoki istalgan o'yinlaringizni ham o'rta grafikalarda qotishlarsiz o'ynasangiz bo'ladi, lekin test paytida mamnaqa-mamnaqa bo'lib ketgan natijalar telefon 2 yildan keyin charchab qolmasligiga umid qilishingizga majbur qiladi. Kamera jihatdan esa yaxshi selfi kamerasi inobatga olmasak, 1.8 megapiksellik kamerasidan mo'jizalarni kutish kerak emas va 1.8 megapiksellik flagmanlarni kamerasi bilan solishtirib kerak emas ham. No bo'lganda ham bu telefon men uchun asalariga o'xshaydi desak ham bo'ladi. Haligi og'irlik toifasida yengilroq vaznda tursa ham, samaradorligi va mehnatsevarligi baland. Shuning uchun ham Redmi'larni puliga arziydi deyishadi o'zi. Agarda hozir qo'lingizda masalan 3-4 yil oldin olingan eski apparat bo'lsa, hozir yangilanish payti uchun aynan vaqt keldi. Chunki hozirgi yangi telefonlar narx navosi bo'yicha adolatli bo'lgan va o'sha eski telefonlarni xususiyatlari bo'yicha ancha oshib ketgan ham. Endi agarda ushbu Redmi Note 11S ni yutib olmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida qoldirilgan havoladan o'ting va Xiaomi O'zbekiston tarafidan o'tkazilayotgan konkursda ishtirok eting. Konkursning shartlari ham o'sha joyda yozilgan. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Mana bu telefon uchun nechta ovoz bergan bo'lardingiz? Izohlarda yozib ketish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Hozir esa backstage. Давай, Пишем. В темпе. Пишем. Нам Samsung так, я пишу. Стоп, стоп. По телефону, лар, кма телефон, лар, тут... Пишем. Вдвоем чуть-чуть сюда встаньте. Так, левее, значит, ага. Go. А это фокус, я не знаю. Фокус, я не знаю. Лекин гапам курук колмас лигучон. А, попробуй себе. Ну типа. Нормально, нормально. Rostdan shun. Это вырежу все равно. Да. Давай. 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 Faqat bir narsaga ahamiyat
Да, да, и пишешь сразу. Да, только в темпе должно быть. Давай. Чунки бумман. Восемьдесят, шестьдесят, восемьдесят, шестьдесят, лакаллащ.